5 сантиметров, вес 93,7 килограмм. Тренер Нурбек Рахманкулов. Он мастер спорта по боевому самбо и по грэпплингу. Чемпион Кыргызстана, профрекорд. Игорь Мамитаджай, он луч голова, представляющий спортивный клуб «Сергут Кыргызстан Бишкек». Абулкаси, я... Тренер Джасур Джаска Алиджанов. Он мастер спорта по киокушин кай карате. Чемпион Узбекистана по кикбоксингу. Чемпион Азии и чемпион Евразии по ММА. Профрекорд Тортачай Уштамалаба, представляющий спортивный клуб Мурадов Легион Тим Самарканд Катахорлан. Тимур Чижи Салима. Sportchilar tanishtirib o'tildi. Ularga yana bir bor ajoyib motivatsiya taqdim etildi. Va endi ulardan chiroyli jang kutib qolamiz. 93 kg'cha bo'lgan vazn toifasi. Demek kızıl burçakta Timur Salimov, kok burçakta ise Abulkasim Yakubov. Va burada nega faol tarzda qarang zarbalar bilan boshlandi round. Qarang stoykada ketma-ket faqat qo'l zarbalarini ko'ryapmiz va bo'g'ish uslubidan hozir foydalanish mumkin Salimov. Yo'q, yo'q, uddalay olmadi va endi takedownga harakat boshlandi. Yaxshi ketayotganda stoykada. Ochiq jang birdaniga boshlanib ketganda. Round startida yo'q. Va mana yana davom etadi bu. Qo'l zarbasi Salimovdan o'tmay qoldi. Yakubov bitta low kick o'tkazib yubormoqda. Yaxshi jab. Burunga tegdi. Yakubov his qildi buni. Low kick. Yaxshi ketyapti Salimov. Shuni davom ettirish kerak. Qarshi hujumda ishlamoqda Yakubov. Kutyapti. Yo'q, berib qo'ymaslik kerak bo'yinni. Hozir berib qo'ymaslik kerak. Yaxshi chiqib ketdi Salimov. Yana bir jab, yaxshi. Jab qismiga tegdi va yana parterga harakat boshladi Yakubovdan. Grappling bo'yicha u chempion hisoblanadi. Iloji bo'lsa, menimcha stoykada jang qilavergani ma'qul Timur Salimovni. Karate kickboxing bazasi bor uni. Oh, oh, mana bu yerda kuchli zarbalar o'tkazib yuboryapti Timur Salimov. Biroz o'ziga kelib olish kerak. Sal qandaydir muvozanatni yo'qotadigandek tuyuldi orada. Yana ochiq jang, ketma-ket zarbalar. Yo'q, endi omad. Kim hozir ochiq zarbalarda kuchlisini o'tkazib borsa o'sha yutqazadi va qarang mana u mana yaxshi davom ettirish kerak endi oxiriga yetkazib qo'yish kerak Salimov davom etmoqda jang qismiga mana kuchli zarbalar Yakubov faqat himoyalanyapti faqat himoyada
Ammo yaxshi bu yoqqa himoya ushlay olmoqda. Shuning uchun ham referi aralashmayapti. Davom ettirish kerak bo'ldi. Bo'ldi, endi aralashmasa bo'lmasdi. Timur Salimov birinchi raundning o'zida yo'q masalani hal etdi. Mana o'sha ochiq jang oxiri baribir munosabatida Yakubov qirg'izistonlik sportchi o'zi jabrlandi, o'zi zarba o'tkazib yubordi, to'g'ri zarbalar o'tkazib yubordi. O'zi xohladi ochiq jangni. Va ishonchli g'alaba Timur Salimovda, chunki mana shu vaziyatgacha baribir ustunlik hamyurtimiz tomonida bo'lib turgan. Murabbiy Jasko Alijonov yaxshi raqibga ham hurmat ko'rsatilyapti. Raqib ancha tajribali o'zasi olinib qarasak. Biroq menimcha hozir raqib yoshligidan kelib chiqib o'ziga biroz ko'proq ishonishi shekilli Abilkasim Yakubov. Salimovga raqibga ham chiroyli hurmat ko'rsatmoqda. Mehmon sportchi baribir. Va mana takroran ko'ramiz o'sha zarbalarni. Ikkita kuchli jab o'tkazib yubordi boshda Yakubov. Keyin esa mana bu vaziyatda ochiq jang boshlanib ketdi. Ketma-ket zarbalar. To'g'ri Salimovni o'zi ham o'tkazdi. Ammo u muvozanatni yo'qotib qo'ygani yo'q. Orada mana shu vaziyatda biroz xavotirda edim Salimovdan, lekin keyin yaxshi bu yog'iga baribir ustunlikni o'z tomoniga og'dirdi. Boyaga o'sha bitta chap qo'l zarbasi mana o'sha vaziyat. Yenisi bo'ldi. Bu yoqqa oxirga yetkazib qo'ydi. Lekin yaxshi himoyani ushlayotgan edi aslida Yakubov, biroq baribir referi umuman javob qaytara olmay qolgach Yakubov jangni to'xtatishga majbur bo'ldi. Demak, oldinda yana ikkita jang kutyapti. Asosiy jang ham bor. Bobur Qurbonov hamda Vladislav Shabalin o'rtasida. Undan oldin esa bizni 14-jang Nurmatov Xolmurod hamda